1494 yil Ramazon oyi. Axskentda Farg'ona hukmdori Umar Shayx Mirzoning jarga qulab o'lishi xonadon mansublari avvalo bolalari taqdirida tub burilish yasagani rost. Mirzodan 3 o'g'il, 5 qiz qoldi. Bari o'g'lonlar orasida kattasi men Zahiriddin Muhammad Boburman. Mening onam Qutlug' Nigor xonim. Qizlardan kattasi Xonzoda begim men bilan bir onadan tug'ilgan. U mendan 5 yosh katta edi. Xuddi mana shu kuni nafaqat Bobur Mirzo, balki Axskent saroyida betashvish yashab yurgan Xonzoda begim hayotida ham keskin burilish bo'ldi. Malika uchun ma'sumiyat davri bitib, mas'uliyat pallasi boshlandi. Samarqand taxti uchun kurashning ikkinchi urinishi Bobur Mirzoga qimmatga tushadi. U opasi Xonzoda begimni jon dushmani Shayboniy xonga boy beradi. Volidam xonimni olib chiqdim. Yana ikki xotin kishi chiqdi. Biri Bichka xalifa edi. Yana biri Minglik Ko'galtosh edi. Mening egachim Xonzoda begim shu chiqishda Shayboniy xonning ilkiga tushdi. Shu paytda mening opam Shayboxonning ilkiga tushdi, ya'ni qo'liga tushdi deydi. Bo'ldi, shu bilan to'xtaydi. Endi hozir aytilayotgan o'sha Xonzoda begim bordi, Shayboniy xonga turmushga chiqdi, buni evaziga Boburni chiqardi degan gaplar ham boshqa manbalarda uchraydi. Xususan buni Boburdan keyingi tarixchilar, xususan Boburga tegishli bo'lgan uning xolasining o'g'li Mirzo Haydar shu tarixiy rashidida aytadi va unda o'sha Xonzoda begimni Shayboniy xonga turmushgan chiqqanligi uchun u bilan sulh tuzildi deydi. Va bu haqida Gulbadan begimning Humoyinnoma asarida ham aytilgan. Men endi Shayboniynoma asariga asosda gapiradigan bo'lsam, Muhammad Solih aytadiki, Shayboniynomada Shayboniyxonni bir tilidan misra keltiradi, Boburga qarata aytiladi. Bu asarda bor. Borsin, borsin, yurarda xorsin. Ya'ni Boburni Samarqanddan nafaqat chiqib ketsin. U to'rt tomoni qibla. Xohlagan joyiga u yurasin. Zarar biz tomondan zarar bo'lmaydi degan bir chiroyli ultimatumni ham ramzi deb qarashimiz mumkin-da. Bu 1501-yil demak. ...23 yaşar Temurizoda malika turmushga chiqyapti. Xonzoda begim hech narsa yutqizmadi. Sababiki u hukmdorning qizi Temurizoda xonga turmushga chiqdi. Endi bir sulolani saqlanishiga keyinchalik tarix maydonida dunyo tamaddunida 332 yil yashab qolishiga sababchi bo'lgan nimada bu? Bir sabotli malika. Nazaringizda Xonzoda begim o'zini ukasi uchun qurbon qildimi? Ya'ni Shayboniy xonga turmushga chiqish bilan yoki bu bir davlat odamining bir siyosatchining yaxshi o'ylab qilingan qarori edimi o'sha davrda? Chunki bilamiz Xonzoda begim faqat opa emas, balki malika ham edi. So when the incident occurs with Shayboniy Khan Uzbek. Shayboniy xon bilan bog'liq hodisa yuz bergan paytda Bobur juda zaif mavqeda va hali juda yosh edi. U aksar askarlarini yo'qotgan, qariyb hech kimsiz qolgan payti. Oylab qamal tinkani quritgan, yeb ichargan hech vaqo qolmagan. O'shanday bir vaziyatda Bobur bir boshqa reja ishlab chiqishiga kuchi bor edi deb o'ylamayman. Menimcha Xonzoda begim vaziyatni anglagan va ukasini omon qolishi uchun bu taklifni qabul qilgan. Ammo Bobur o'z Boburnomasida bu haqda deyarli gapirmaydi. Odatda u boshidan o'tgan boshqa hodisalarni juda ochiq bayon qilgan. Ammo Shayboniy xon hodisasiga to'xtalarkan, bundan sharm qilganini anglash mumkin. Chunki u opasini himoya qilishga qodir bo'lmagan va opasi uning uchun o'zini fido qiladi.
Xullas, Xonzoda begim Bobur qattiq nafrat etgan dushmani bilan ortda qoladi. So she stayed behind with Shaybani Khan Uzbek, who were the hated enemies at this time. Albatta, bir qaraganda u qahramon. O'zini, ukasini, demak, qutqarib qoldi, mamlakatni asrab qoldi degan fikrlar ham bor. Menda ham Shayboni xon davrida Samarqand va Buxoro, Toshkent kabi shaharlarda qator madaniy inshootlar barpo etilgan esa-da Bibi xonim madrasasi, tumanoqqa xonaqosiga o'xshash ayollar nomiga binolar qurilmagan. Samarqandda ham bir paytlar Xonzoda begimdek malika yashaganini xotirlatuvchi biror bir me'moriy obida yo'q. Ammo Registonning yon tomonida Shayboniylar daxmasi saqlanib qolgan. Mana bu yerda Shayboniylar daxmasi, daxma ustida 36 ta Shayboniylar malikalari hamda shahzodalarining qabr toshlari bor, lekin bu yerda Xonzoda begimning qabr toshlari yo'q, chunki Xonzoda begim ma'lum vaqt o'tgandan keyin bilas Samarqandni tark etganlar. Bu yerda qabr toshlariga e'tibor bersangiz, agar arabcha yozuvlari bor, shu bu toshga o'yilgan Qur'oni Karimdan olingan suralar, hadislarni shu qo'l mehnatida o'yib, shu yerda toshlarga ishlov berishgan. Nechinchi asrlarda? Endi mana bunaqa toshlarni 17-chi asrda shu ishlatishgan, chunki Registonni ikkita madrasani yerlarida shunaqa toshlar ishlatilganda 16-17-chi asr. Xonzoda begimning Shayboni xon saroyidagi hayot haqida ham ko'p narsa ma'lum emas. Ammo xon va malikaga ertaklardagi kabi murod maqsadga yetib qo'sha qarish nasib etmaydi. Endi ulardan bir farzand tug'ildi, Xuramshoh edi, lekin u ham juda erta vafot etib ketgan. For 10 years she remained. Xonzoda begim u yerda 10 yil qoldi. Boshida Shayboni xon bilan yashaydi. Keyin esa ukasi Boburga sadoqati Shayboni xonning toqatini toq qiladi va undan ajraladi. Shayboni xon Xonzoda begimni boshqa bir odamga nikohlab beradi. Shayboni xon Samarqand taxtida uzoq qolmaydi. 1510 yil Iron shohi Ismoil Safaviy bilan kechgan jangda yengiladi va Marf yaqinida halok bo'ladi. Hatto aytishadiki, uni miya chig'arog'idan qadaq yasalib, sharbatlar ichildi. Endi mana shunda shoh Ismoil Boburni opasi Xonzoda begimni juda hurmat bilan, Bobur o'zi ta'riflaydi, o'sha o'ziga xos shohona hurmat bilan Marfdan Qunduzga yetkazib qo'yiladi, Qunduz shahrida Boburni huzuriga. Endi bu ham bu yerda opa-uka topishdi. Ayriliq muddatiga 10 yil bo'lgan edi. Men va Muhammadiy Ko'kaldosh ikkovimiz keldik. Begim va begimning yonidagilar tanimadilar. Ismimni aytganimda ham ancha muddatdan so'ng tanidilar. Ushbu tarixiy didorlashuv miniatyurada ham aks etgan. So this is the famous miniature which was made about Xonzoda. Mana bu Xonzoda begimning qaytishi aks etgan miniatyura. Ko'ramizki, bu yerda u atrofdagi erkaklarga qaraganda yirikroq tasvirlangan. Miniatyuralarda muhim shaxslar diqqat markaziga olib chiqiladi. Bu rasmda Xonzoda begim markazda aks ettirilgan. O'rtada o'tiribdi va qo'llari atrofdagilarga buyruq berayotgandek tasvirlangan. Boshqalar qo'llarini tizzalariga qo'ygancha uni tinglashmoqda. Nihoyat Xonzoda begim ukasining yoniga qaytadi va umrining oxirigacha podsho begim bo'lib qoladi. Boburiylar saroyida Xonzoda begimning o'rni juda baland edi. Ayniqsa Bobur shoh unga alohida ehtirom ko'rsatardi. Boburning muarrih qizi Gulbadan begim ammasi Xonzoda begimning Hindistonga kelganida ko'rsatilgan hurmat-izzatni shunday bayon etadi. Podshoh bobom hazratlari, oqajonim, ammam hazratlarini munosib kutib olish uchun u kishining istiqboliga peshvoz chiqib, Navgirongacha keldilar. Bobur va Xonzoda begim o'sha bitta onadan tug'ilgan farzandlar edi. Ularning bir-biriga bo'lgan juda kuchli muhabbati birinchidan, o'sha opa ukaning muhabbati. Umuman, uka opani qanchalar qadrlashi nayinki Boburning zamonida. Bugun ham ma'lumki, bu ham biz ko'rib turamiz va ikkinchidan albatta Boburni o'sha qarzdorlik hissi ham bo'lishi mumkin.
و uchinchidan Boburni ayolga munosabati. Bobur faqat Xonzoda begim emas, boshqa ayollar kelganda ham ularga mana shunday bir iltifotlar ko'rsatganini Boburnomada tasvirlaydi. Bobur Xonzoda begimni shunday qabul qilarmidi? Chunki u juda ham sadoqatli va juda ham nozik tabiatli inson bo'lgani uchun yoki butun bir jamiyatda ayollarning mana shu davlat ishlariga ishtirok etishlari qabul qilingan edimi o'sha davrda? I can't talk about society at large because I Men butun boshli jamiyat haqida gapira olmayman. Chunki mening tadqiqotlarim faqat podsholikdagi ayollar borasida edi. Ammo Temuriylar xonadonida ayolga ehtirom juda kuchli bo'lgan. Kitobingizda siz ayollarning qudratini, ya'ni erkinligini chek-chegarasi yo'q edi o'sha davrda deb aytgansiz. Ayollar nima uchun bu qadar qudratli va ta'sir kuchiga ega bo'lgan sizning nazaringizda? I think in these public Menimcha bu o'sha davrdagi diplomatiya bilan, bu o'rinda ayollar o'ynagan rollari bilan bog'liq. Bilasiz, juda ko'p aka-ukalar bir-birlariga qarshi kurashgan. Chunki hech kimga ishonch qolmagan, tarafdorlar bosh ko'targan, aka-ukalar tish qayrab turgan, amakilar jonlari paydo bo'lgan bir paytda Temuriylar suyanishlari mumkin bo'lgan odamlar ularning onalari, buvilari va yo opa-singillari bo'lishgan. Bu ayollar jon jigarlari uchun o'z hayotlarini ham xatarga qo'yishgan. Masalan, Humoyun bir tarafda Shershoh, boshqa tarafdan o'z inalari Komron, Askariy, Hindolga qarshi kurashga majbur qolarkan, shu qadar chorasi ediki, Komronning oldiga u o'z mulozimlaridan birini emas, ammas Xonzoda begimni jo'natadi. Na eri, na farzandi bo'lgan keksa bir ayolni. Ammo bu keksa ayol Boburning namoyondasi edi. Uning nomidan gapirardi. Shuning uchun ham Humoyun faqat ammasiga ishonardi. And speak to Kamran on behalf of Babur Padsha himself. Xonzoda begim so'nggi nafasigacha sulola uchun xizmat qiladi. Kobulda Bobur saroyida ham, Hindistonda Humoyun saroyida ham u nafaqat opa yoki amma, balki bugungi tilda aytsak, davlat maslahatchisi hamda diplomat edi. Xonzoda begimda keyin ham ikkinchi darajaga tushib qolish, bir burchakda qolib ketish saroyida nima uchun bo'lmadi? Ikkita sababini ko'rsatsak, birinchisi Bobur shoh va shoir, ijodkor, u so'z ustasi, mutafakkir deymizda, bu bir. Ikkinchidan, Xonzoda begimni o'zi ham burchakda qoladigan malika hokim emasdi. U oldin ham faol edi. Keyin ham bu faollikni ukasi Boburni saroyda davom etkizdi. Masalan, otasi haqidagi ta'riflarda Bobur aytadiki, otasi endi adolatni ustun qo'ygan, mamlakat boshqaruvida bularni ko'rgan Xonzoda begim. O'z davrini o'sha Qur'on, hadis, tafsir, fiqh, o'sha davlat boshqaruvi bilan bog'liq bilimlarga ega bo'lgan. Va bilim olish imkoniyati nafaqat saroy ayollari, balki oddiy oilalar qizlariga ham berilgandi. Buxoroda Oysha madrasasi bor. O'sha ona qurgan, o'zim bo'lganman ham 16-asrda yodgorligi. O'sha hujralar hozir ham rekonstruksiya qilingan, faqat qizlar o'qigan. Doyalar qayerdan shakllandi? Demak, ular tayyorlangan. Yoki san'at ishlari mana palaklar to'qilgan. Gilamni to'qish uchun handasani bilish kerakmi, matematikani bilish kerakmi, sanoqni bilish kerakmi? Bular hammasi ta'lim tarbiya-ku. Mana shular bilan biz bog'laganimizda yoki shoiralarimizda ayting. Ijod uchun u ilmiy kalomni bilgan, ilmiy badani bilgan. Notiqlik bo'lgan, shunaqangi voyiza ayollar bo'lgan, qori hofiza ayollar bo'lgan. Agar men Batutani ma'lumotlariga tayanadigan bo'lsam, u mingdan ortiq muhaddis sanaydi, shuni bir qismi ayollar deydi. Ular bugungi tilda aytsak, sertifikat bergan o'sha muhaddislarni sinovdan o'tkazib. Mana shu hodisalar bilan olsak, to'g'ri davr talatuflari bilan chekinishlari bo'lgan, batamam yo'qolmagan. Bu Temuriylar davrini ulug' shoiri Navoiyda qarangki, Navoiy bekoriga Farhod va Shirinni 10 ta olima qiz obrazini yaratadi. Har biri bitta fanda mohir deydi. Hatto Navoiy sevib talqin qilgan Farhod haqida yozganda ham Farhod alarni asosida deydi, bilimlari asosida unutgan nuqtalarini tikladi deydi. Bu katta baho. U yerda qarang, notiq qiz bor, mantiqchi qiz bor, faqih qiz bor, iqtisodchi qizlar obrazi borda. Mana shularni ko'rsatmalarini Navoiy chiroyli bayon qilgan. Bularga biz asoslansak, yoki Navoiy mana Laylini ham aytadi.
اونو قبلانه اتاسه این یخش مکتبی که برده دیده طور بلار عرب مملکتر بلن باقلار نقطه لاره لیکن امان اگانمزده عادی خلق اسلام اقده بلن اسلام ده مثلا برینچی ایمان بوسه اکینچی شرط علم ترگه زمانوی اوزبیکستان آلیگاه لردگی شرایط لرنه ارت اصرلر بلن سالشترش امکانسز در اما اندجانده علم گچن قاق قزلر بگن هر قچانگیدن کوب دیسک خطا بولماس. بو یردهگی طلبه قزلر نه فقط ارگانش یپد بلکه یانگیلیک هم یارتش که حرکت خلش یپد بلکه سیز نما بلن شغلانه یپد من نیناتلرنی بالقچیلیک خوجالیگی دگی اهمیت استوده ایشلر آلیب بوریپمن جودایام یخشی خمارا سیز چی من اسالارلرنی یانگی محصولدار زاتلرنی یارتش استوده علمی ایشلر آلیب بوریپمن Andijonlik bu qizlar ham bir paytlar ushbu tuproqlarda yashagan xonzoda begimlar kabi tarix qahramonlariga aylanishsa ne ajab. Zotan zamonlar shiddati xonzoda begim kabi zabardast ayollar nomlarini goh o'chirdi, gohida qayta yozdi. Bugun esa ushbu zaminda o'z aqli, ziyosi va kuchli irodasi bilan tarixning yangi sahifalarini bitishga qodir xonzoda begimlar yana qad rostlayotgandik. Meni ismim Amina Tojiboyeva. Mana adabiyot maydonida necha yillardan beri ham she'riyat, ham prozada, ham nazm, ham prozada ijod qilib kelsam, oxirgi yozgan romanim Shamollarga uchgan nidolar romanim O'zbekiston nufuzli nashriyot O'zbekiston nashriyotida chop etildi. Boburiy malikalar juda bir keng qamrovni talab qiladi. Ular keng bilimni talab qiladi, o'rganish kerak. Boburiylar sulolasini 330 yil yashab qolishiga asos bo'lgan ayol. Bir qo'lida qilich, bir qo'lida siyosatni mahkam ushlab turgan o'zini ma'rifatli ayolligi bilan nihoyatda dunyoqarashi kengligi bu yerda o'zbek ayolini naqadar buyuk qudratga egaligi shoh menman degan shohni o'zini muloyim latofatli muomalalari bilan egib olgani va u bilan yashagani shu asnoda ukasi Bobur Mirzoni saqlab qo'ygan hayotini o'ylab ko'ring Samarqandda endigina 2-3 bayt yozib yurgan she'r mashq qilib yurgan 19ga kirgan yosh o'spirin yigitcha ukasini bolalarini o'rtasida shu meni yana bir narsa nihoyatda xursand qildiki u nima ham bo'lgan ekan elchi ham bo'lgan ekan kitobda men buni baralla berdim chunki 15-20 ga yaqin brashura kitoblar eng asosiy Haydar Mirzo tomonidan yozilgan Xolavatchasini o'g'li Tarixi Rashididan oldim ko'proq menga ma'naviy nima ozuqa bergan va Gulbadan begim Humoyun noma Erskini Bobur Hindistonda kabi asarlardan o'rganib, chog'ishtirib xulosa qildimki 70% ga yaqin haqiqat bor. 30% ga yaqini badiiy to'qima bo'ldi, gapni ochig'i. Meni hayratga solgan yeri u ukasini ishlariga diplomat sifatida davlat ishlariga ham yordam bera boshlaydi. Mirzo Boburni ham eng bir hayratga soladigan nimasi tez-tez opasidan xabar oladi. Shu jarayonda unga Xonzoda begimni davlat ishi bilan mashg'ul bo'lib turganda shu ayollar nimani qobil ayollarini taqdiri va ularni kechirgan hayotlari haqida umuman hayotlariga rahbarlik qilish qishloq xo'jalik ishlarigacha aralashish qaysi urug'lar qayerga to'g'ri kelishi donoligi ne eng meni hayratga solgan yeri o'ta og'ir bosiq mulohazali va nima deydi bilimdonligi o'ta bilimdonligi demak ayol kishi oilada faqat o'zini latofati yoki bir ko'rki bilan emas bilimdonligi odobi va o'ta mehr bilan qarashi bilan yengishini men ko'rdim. Meni yig'latgan joyi Mirzo Bobur bilan ikkovini suhbati.
اونو جان بیرش حال تصور دگه او نمانه کلیشه اوندن که این فقط شو اوکالر اینلارنه اینسنه فرزندلن ارتاسه دیپلمات ایرچی بولو خزمت کلیشه خلاص که الان حیرت که سال میریگن جایی یک شونچلر حیرتلرگه چوب شونچلر بعضی جایلرده یغلب اترب o'zgartiraman degan joylarimni o'zgartira olmay. Nima desam bo'ladi? Yuragim mehrim qo'r bilan. Nihoyatda mehr berib. O'sha davrni gapni ochiga o'sha davr ayollarni qiyofasi, odobi, sharmi hayosi sog'inib o'tirib yozdim. Bizni masalan ota-onalarimiz, akalar, onamiz, akalar bilan gaplashganda خیال یوزیگه رومالن تارتیب یرگه قراب گپریشلاری خانزاده بگیم دیم بار حاضرده بزی زمانوی ایال قزلارمز بحرایب تورشلاری مثلا مامالارمز جیندگینه تونچلانی باشیگه یاپیب کچلانی اوبتده کلیتگن ایرگیدن اوتیب کتگونچه استحالا قلیب کاچیب تورشلاری این مهمه باید شرم و حیا ازبکیان آداب ملتمزی حسنینی برماقچی بولدم. براز نیتم گیتدم دیگه امیددمن. بونی بویوکلیگی عقل بلن ملاحظه بلن باشیده. مرزا بابرنی حیاتینی ساقلاب قالیش قوتلو نیگار خانم بلن نیمانی احسان دولت بیگیمین صحبتینی ایشتیب قالادی او. Meni dunyoga keltirib, tarbiyalab, shunchalar darajaga yetkizib, nohotki bularga deydi, men yaxshilik qaytara olmasam, farzand bo'lib nima qilib berdim? Nohotki bular shu bir qilich sermashda hayoti tugaydi. Deydi, o'z ixtiyor bilan ular majbur qilmaydi. Ison davlat begim ham majbur qilmaydi. Onasi endi yig'lab qahshab yuradi, lekin o'z ixtiyoringizda qizim o'zingizni nimangiz bilan javob bering deydi. Men roziman deydi. Birinchidan og'aynilik mehr bu yerda. Mehr muhabbatni og'aynilchilik o'rtasidagi, opa ukachilik o'rtasidagi mehr oqibat. Axir oqibat bilan biz boshqa jins nimalardan farq qilib turamiz. Mehr bilan ikkinchi tomondan shu davlat nimasiga u ham to'g'ri u fikr ham. Davlat siyosatiga ham tegishli joy bor. Chunki sen opangni menga uzatsang, men oyog'ing yetgan yergacha ket, men senga qarshilik qilmayman deydi Shayboniyxon. Shayboniyxonni to'y tomosha qilib, Xonzoda begimga uylanishdan maqsadi uni yutgan yutug'i menimcha o'zini nima desam bo'ladi, mavqeyga ham mos qilgan buni. Ikkinchidan sevgi haligi hurmat nimalarni isbotlagan, uchinchisi boburiylar oldida o'zini kamsitilgan hisoblanmasligini ham nazarda tutgan. Va Xonzoda begimni haqiqatda yurak-yuragidan yaxshi ko'rgan. Ma'rif yaqinidagi jangda u halok bo'ladi, shu bilan yana inisini bag'riga qaytadi. Faqat shoh oilalardagina emas, boshqa oddiy ayollarda ham bu ta'lim tarbiya bo'lgan. Faqat shohlar oilasida emas, shohlar oilasida sal kiborona bo'lsa ham, lekin ta'lim tarbiya zo'r bo'lgan. O'qituvchilar, odob o'rgatishlar, boshqalar oddiy insonlar, masalan, kolxozchi, ketmonchi, boring bir endi bir xizmatchilar oilasida ham ta'lim tarbiya kuchli bo'lgan. Birinchidan ayolmi erkakmi aqlli bo'lish uchun ko'p o'qib, hayotni kuzatib va mehr oqibatli bo'lishini. Ikkinchidan men mana shu o'zbekona odob, tarbiya, o'zbekona lutf, ayollar latofati, ulardagi sharmi hayo, shularni sog'inib yozdim gapni ochig'i. Va buni Xonzoda begim timsolida ko'rsatishga harakat qildim. Faqat shohni qizida emas, u yerda boshqa bir xizmatkor ayollarda ham bor bunaqa holatlar. Gulbadan begimdagi haligi bilim nimasi, tarixga va davrga munosabati. Bu o'ta zukkolikdan keyin natija bu. O'ta zukko bo'lmasa tarixni kuzatib bunaqa asar yoza olmaydi odam.
Yana Xonzoda begim timsolida ming shohni qizi bo'lsa-da, turmush o'rtog'iga mutelik holati. Uni ma'lum qadar bir hurmat qilishi bilan Shayboni xonni o'ta hurmat qilishi bilan boshida u zahar erib yo qilishda narsa pichoqda o'ldirishni reja qiladi. Boshqa qiladi. Lekin bu yerda Shayboni xonni ham roli katta. Juda mehr-oqibatli bo'ladi. Haqiqatda yaxshi ko'rgani uchun haligi nima deydi, bosqinchilarcha harakatlari bo'lmaydi. Faqat shu Xonzoda begimni nimasiga qaraydi, buni qadrlaydi. Xonzoda begim qadrlaydi buni. O'ldirmoqchi bo'lgan qaysi manbada yozilgan? Uni zaharlam. Yo, endi bu badiy to'qima. Nima uchun Xonzoda begim haqida kam ijodkorlar qo'l urgan? Kam ijodkorlarimiz, hech kim yozgan ham emas o'zi aslida. Birinchi ochilmagan qo'rg'ida ochish qiyin-ku. Meni qo'rqganimni vajam shundan bo'lgan boshida. Hech qanday manba, nima qana qilib yozaman ekan degan nima bilan, lekin Alloh taolo tomonidan ilhom berilmasa, yo'l yorib ko'rsatilmasa yoza olmaysiz. Buni sababi o'rganish kerak. Oynada ularni pelatvorini ko'z oldingizga keltirib, qachonki arshi timsolni his qila bilsangiz, uni hayotini, o'zini turishini, uni o'zini holatini his qila olsangiz, keyin yoza olishingiz mumkin. Hozir mana sayoz qo'shiq aytadiganlar ko'payib ketganda, yoshlarimizni ko'proq unaqa og'ir mehnatlarga uncha nima deydi, ray yo'roq. Shuning uchun nimani ham unaqa romanlar yozish, tarixiy shaxslar haqida yozish birinchidan qo'rqishsa kerak, qattiq tanqidga uchrayman deb. Ikkinchidan bilimi ham yetmasa kerak, o'rganish kerak, u davrni bilish kerak. Xonzoda begimgacha meni kamida 10 tacha Zahiriddin Muhammad Bobur haqida hikoyalarim chiqqan. Mana undan keyin qandaydir bir ishonch paydo bo'lganmi? Bir nechta adiblar siz Xonzoda begim haqida yoza olasiz. Men o bir 5-10 ta olimlardan ruxsat nima so'radim. Boburnomani o'qing ba'zilari. Boburnomani o'qing, chiqadi dedi. Boburnomada Shayboni xonga nima nikohlandi va Shoh Ismoil tomonidan qaytarildi. Boburga degan jumladan boshqa narsa yo'q. Faqat bir kuni o'g'lim kelib, inini olib bering dedi. Inini Tarixi Rashid dedi, ichida ekan turibdi kitob. Haligini olib nima qilsam, bashaga tikka tushdi kitob mana yerga. Inini shunday buyoqqa chiqdida, manday qara o'qisam, Xonzoda begimni Haydar Mirzoni periga yozgan Hoja Nuroga, Hazratdi Hoja Nuroga yozgan xati. Iy dedim, bunda juda katta narsa beribdi-yu. Deb bir chekkadan o'qib o'rganganimdan keyin boring 50% manbalar shu Haydar Mirzo nimada chiqdi? Haydar Mirzo Tarixi Rashid deydi. Demak, o'qish kerak. Qoro yerni ochish uchun to'planib, kollektiv bo'lib, haligi ishga kirishganda bu yerda endi ko'proq shu tarixiy manbalarni o'qib, o'rganib, qachonki ana shu timsolni o'zingizda his qilib yuragingizda cho'q paydo bo'lgandan keyin ina yoza olasiz.